Assalomu alaykum, Ro'zmajon Azizov kanali obunachilari. Mana men sizlarga bugun partalarimizni ko'rsatib o'taman. Yig'iladigan parta bular. Mana yig'ilish jarayoni hozirda. Laklab, yollarini olib, frezerda olib, chiroyli qilib beramiz. Va mana stullari yig'ilish jarayonida. Mana bu tayyor varianti. Lola gullik. Materiali yaxshisidan qo'yildi mana. Ko'rib o'tishingiz mumkin bemalol. Mana bular 60 ta Samarqand viloyatiga chiqarib yuboramiz. Ko'rib o'tishingiz mumkin. Yo'llarni mana bunaqa darsxonada yetmaydigan qilib, bu arendachi akamizga ekan. Mana bular yig'ilishi, orqalarini yig'ib, bitib yana bitta video qilamiz. Kanalimizga подписка va layk tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bu yerdan 10 dona parta narxlarini qulay, chiroyli narxda qilib berdik. Hop, yig'ilish jarayonida kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Bular порошковый o'chmaydigan краска bo'lib o'tadi. Telefon nomerlarimiz 90 pullik 680 38 77 ga bemalol aloqaga chiqarasizlar. Mana bizda yana stullarimiz bor. Cheklanmagan miqdor заказ olamiz. Ko'rib o'tishingiz mumkin. Hop, mana telefon nomerimiz 90 pullik 680 38 77. Bu yo'nalishimiz Namangan, To'raqo'rg'on, Chust Pop yo'nalishi bo'lib o'tadi. Bu taraf Toshkent, Angren yo'nalishi bo'lib o'tadi. Mana stol stullarimiz. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.